رجیسور سان پروسته سانگ تو رگ پردم منم خواننده من سانم من گیگ پردم یا منو بر منو دید منو یعنی ذاتا منو پرادیسرم یا بر سپونسرم یا خماس نوزم خلاما این شکلم نمک سو این دوازر این اوکی نمی بودم بودم شو بلان تگیده بو پرایک تگیده حالا آیا آقا چکمسته این شنچه آدم اوکی میخند خیه این من فکرم چه شو شو کورمانی آدم لگه بو اوشه انو نمی دیده برخل اوخشد اوخشنگن برخل اوخشمنگن دیگه ای کوبچلی کورمستن تروب اوزن اوزن بخوا بیرادده ای بچه منم چه ناتورن لطفا اوش کلیپ خودیز من سه اوش تی از چیز کرگید کلیپ خویگن نکن بالا منگی مثلا که یاز شد سر راست مثلا که خلق بله ملاقات کم اخش بگنیز دی چیز کرگید من من کلیپم مثلا تشریل دی من کوری دی با خواب بری لوکشید میوم دی پوش نکن نرسانه حتی به من مفکنم نیم اوش آدم کور کن از کلیپی هم اتاق گنس هیچ میکورامیان کلیپ حبیب سان فکریم بویی چه سان پرفیشنال فکر بوسه لیکن بارو 90% آدم آلن گندیم نمیدی سوکن سان فکریم پرفیشنال فکر بول بولش ممکن لیکن 90% آدم اوشه کلیب آچلسه ها اخشیده اوشه نا آلن گندیده جواب بیرم اساسیز بوسه هم اگر اوشه سان گپ اینا کل چکم من گپ رگن گپم اساسیز تو خسابلش ممکن مثلا من سان ناراضی بگنم من بود اگر bu anaqa bo'lgan bo'lsa mani gapim asossiz bo'ladigan bo'lsa desam ham baribir 1000 tadanmi 900 tasi mashqda olingan deydi baribir okay eng muhimi mana man sizga mana qilib masalan bunaqa bunaqa anaqa attraksion masalan hamma parkda bor bitta odam olgandan keyin boshqa odam olmaslikka haqqi yo'q degan fikrga bormaydida baribir man o'zim bormay qoldim uni san tushirmaguncha tushirmaguncha ماشینه دیم خود دشمن کنارسه بگن دیگه ماشینه نیست از اوجی زیت پروسس اه ماشینه هیچ کم کوی نیست قزل بیت ماشینه ولی میتونه استروپ ترکت کنن و حالا اینکی ویا میت کلیپ تو اوشن از خروج است بار اوشن نرسیدن من یه مارگین شدن لان نم کلیپ نتاش آت و حالا اینکی او کلیپ نمانه کدن کی اینچ که مکس بارش که خو اگر بون ارسی توخت لدیم بوسی اگر ماشین کلیپ اوتور لدیم بوسی او منقد کت بو منقد دبت دب اوتور لدیم بوسی هیچ کجا هیچ کجا بزنی کلیپ لیم آلدنگی بار میده سنت هم نور واج لنش بو میده اگر ماشین کوتور لدیم بوسی اگر بذار پرو بود کلیپ نمادر یعنی نرس قمه سی من از کلیپ تی مس بوی چه روسیالیل قازاقستانیل گالدر شد جدو کوبچلیل همه بو کامونیکاسه بو ازگارش کری بذار تو رکل دیگر نرس اول بلنم almashishimiz kerak biza bo'lmasa bizaga ham hech kim zakaz bermaydi bizani san'atkorlar bilan chet el san'atkorlar duet etmaydi agar ular yengillik qilmasa biza ka klip maker sifatida biza ham yengillik narsa qilmasak qo'l urib ko'rmasak qilib ko'rmagan narsamizga qo'l urib ko'rmasak qayerdan biz yangi narsa kashf qilamiz mana oddiy narsa mana mana bu energetika mana mana bu butilka yana bitta boshqa energetik bor u ham butilkasi bor no logotipi ichidagi nomlari hamma narsasi boshqacha boshqacha bo'lib turadi bu o'zgaradi to'g'ri endi kimdir baribir nimadir kashf qiladi xuddi shunaqa narsa endi bizani ijodiy holatimiz qaviy jonli baribir san hozir aka man ijodiy narsa sifatida man hozir mana aytyapman ijodiy taraflama aytyapman o'sha Jeyms Kemeron ham Titanik qavotganda korabl bo'lgan boshqasi bo'lgan yana har xil narsa bo'lgan u hamma yoqda har doim bo'lib kelgan narsa biza bu narsani hozir siz bilan aka man sizga agar spotlolgan bo'lsam siz ayting man mana bu narsani nima qildim bo'ldi ukam man sizdan aka man sizni tushundim nimaga asoslanib bunaqa video qo'yganingizni hozir bizani mana shu prima efirimizdan biz ikkita endi katta odammiz mani fikrimcha siz endi mandan kattasiz sizga hurmat bor bo'lmasa siz bilan uchta klipda ishlamagan bo'lardik shuncha narsa qilmagan bo'lardik jamoamiz bilan birga endi aka man xuddi shunaqa man ham aslida qoniqmasam masalan nima deydi masalan klipni narxlari приличный narxlar masalan o'zbekiston bozori uchun man uchun to'g'ri undan ham qimmat oldiradiganlar bor lekin man ham bormasdim zotan anaqa qilmasam lekin shu aka endi mana mani gaplarimdan mana man sizni eshitdim aka man tushundim mani o'zim tomonga bo'lgan adresga bo'lgan narsalarni tushundim birinchidan manga yozgan bolaga mani nima deb yozsa ham
Men onu bloka tıkışım gerekmez degen, men o bilen gaplaşım gereken. Lekin men hoziram yetib qo'yaman. Agar menga lishni nisbatan haqoratlasa, men u bilan tashlashib o'tirmayman. Men uni bloka tıkaman. Menga kerak emas unaqa narsa. Agar odamga o'xshayapsa. To'g'ri, lekin u tarafda to'g'ri, sen shunaqa qilasan. Men ham menta bir kunda balki 1500 mingta, 1 millionta odam blokladim. Men bir kunda nechtasini blokka tıkaman. Lekin bu yerda ikkalamiz ham publichni odammiz. Qabul etmasan tushunmaysan. To'g'ri aka, endi ikkinchidan siz aytyapsiz o'sha menga kelganda sen meni ogohlantirib qo'yishing kerak edi. To'g'ri aka, u taraflama menda ayb bo'lishi mumkin, chunki men sizga Joker obrazi haqida, o'sha narsalar haqida ikkitasini aytganman. O'sha payt sizga men o'sha narsani konkretni tushuntirib, mana deb hamma narsasini ko'rsatib berishim kerakligini, chunki qolgan klientlarim ham biladi, agar men hamma narsani qattandirib nima qilayotgan bo'lsam, o'sha narsani analogini o'sha yoki bo'lmasa biz ko'rsatamiz hamma narsani. O'shanaqa narsani endi men siz bilan birinchi marta ishlamayotganim uchun, bo'ldi, men senga ishonaman deganingiz uchun bu narsani men to'g'risini aytaman. Ba'zi birlarini lozim topmang, iminni mashinasini, lekin chunki qolgan hammasini ko'rsatganman, mashinani ham hamma detallarini ko'rsatganman. Agar esingizda bo'lsa, eslay olsangiz, hamma narsalarni men ko'rsatib o'tganman. Okay, mana bunaqa, mana bunaqa, mana bunaqa. To'g'ri tushundim, okay. Lekin o'sha sahnani ko'rsatmagansan-ku, ukajon. Ya endi okay, keyingi safar to'g'ri, bundan oldingi nimada ko'rsatgan edim, siz endi u narsani hozir eslay olasizmi, yo'qmi? Yoki men sizga mana bunaqa yoki unaqa deb dokazat qilib o'tirganimizda, menimcha bir-birimizga hozir foydasi yo'q, okay. Shu, men o'zim uchun okay tushundim. Men o'zim uchun tushundim bu narsalarni. Endi siz mana men sizga tushuntirib berdim plagiat aynan mana shu savolingiz bo'yicha. Hozir mana ham video qildik, undan oldin mana telefonni ham tushuntirib berdim. Hozir mana o'zingizni mana siz nimangizni ayting, fikringizni, zaključeniyingizni. Men tushundim. Siz tushundingizmi? Mana mana shunaqa narsa. Habib, ukam men shunaqa odam. Meni bilasan, men shunaqa odamman. Men в любом случае Allohga shukrki bu klipimizdan bizga nasqoqa plus minus keladi, oramizdagi aloqamizni ishlaylik, ishlamaylik hammamizni. Sen ham ko'chada qolganmassan, men ham. Sen ham og'rasan, klip men ham oldiraveraman, gap unda emas. В любом случае, meni bitta qiynagan narsa, в любом случае ko'z-ko'zga tushadi. Tushadi ba'zi qattadir. Meni bitta xarakterim bor, prinsipialiman. Sen bilan ko'rishmayman. Zotan sen men bilan ko'rishmagan bilan o'lib qolmaysan. Lekin baribir men bilaman seni qalbing bir yomon anaqali odam emassan. Balki o'sha narsa senga azor yetkazishi mumkin. Men ham keyin uni o'ylab bilad. Nafsi jizn ketadi bu narsa. Mas'uliyatli odamda. Men o'shaning uchun men klip boshqa hammasi o'zini yo'liga. Meni senga sen bilan gaplashayotganim shu narsa qalban bir-birimizdan rozilik bilan tugasin. Mayli. Men pul bergan bo'lsam, nima bo'lganda ham shuncha odam ishladi, 20 tadan ko'p odam. Hech kim masalan uydan pul olib chiqib ishlay olmaydi xolasa ham. Men ham в любом случае, masalan, men u klipni chiqaray, bundan keyin chiqarmang. Zotan uni bir o'ylab ko'raman endi, chunki menga jalka to'g'risi. Chunki mehnat qilib topganman mana shu pulni. Lekin chiqaray chiqarmay nima bo'lgan taqdirda ham bu ashularni qaysidir darajaga chiqib kelganiga mayli bir hafta aylangan bo'lsa ham o'sha klipni ham qanaqadir sababi borligini tan olishim kerak bo'ladi Alloh uchun. Men senga nima deydi? Ya noto'g'ri tushunmasam, menga ancha yozsam balki mayli gap, men to'g'ri gap gapirishga harakat qilaman. To'g'ri fikr bildirishga, balki gapim noto'g'ridir, bilmayman. O'shaning uchun men sandan palon pulim berganman yo pulimni qaytarib ber degan maqsadda, yo masalan sandan qolgan o'sha 20%ini to'lamayman degan maqsadda men mana 3,5 ming odam ko'ryapti, 3,5 ming odam oldida aytaman, uni unaqa maqsadda gapirganim yo'q. Просто xafa bo'ldimki mani o'zimga, chunki men bilasan uncha muncha san'atkorlarni faoliyati haqida negativ fikr bildirib yurgandan keyin mana shu shunaqa odamlardan kelgan fikrlarni ko'rib turib ko'rmaslikka olib ketishimni Alloh ko'rib turib nafrat qilardi. Menga shu narsa o'namli. Tushunasanmi? O'shaning uchun to'g'ri, men professional emasman, balki sen aytgandek bu qilayotgan ishingiz bizani muzikadagi plagiatga kirmas. Chunki klip, kino ko'zga ko'rinadigan narsa, musiqa eshitiladigan narsa. Balki
klipda, kinolarda bir-bir sahnalar bir-biriga o'xshagani uchun odamlar plagiat o'ylab qolishi uchun bu narsa plagiat emas deb e'lon qilingandir. Men uni ham bilmayman. Menga ne bu kompaniyasidagi o'sha YouTube bizdan klip bilan boshqargan bola ham aytdi, yo'q, men o'chiring dedim-da unga, o'chiring do'stim. Buna qilib men ana qilmayman men. Pul yetishmayman YouTube'dan ham, lekin Jahongir aka bu narsa plagiatga kirmaydi dedi bu ham menga. Endi bizani panyatkada plagiat bo'ldi. Plagiatda o'sha payt bizani panyatkada. Masalan, panyatka endi plagiat bo'lmagani baribir hozirdan nimamet o'sha menga negativ tashlagan YouTube'dan 10 talab Jahongir Otajonov klipi o'g'irlangan deb tashlagan o'sha youtuberlarni, blogerlarni qilgan anaqasini tozalamaydi-da gap qatdi. Agar aka unaqa nima qiladigan bo'lsa, har bitta odamga shu musiqani ham nimasini tushuntirib chiqish kerak yoki uni ham. Bu narsa ko'paygandan keyin, bu har doim bo'lib kelgan narsa, zamon almashuvi. O'sha 70-chi, 60-chi, 50-chi yillardagi moda tendensiyasi qay kimdagi qaytib ketsa, bu ham xuddi shunday qaytib keladi. Qayta qo'ying. Nima? Klipni qayta qo'ying, qolgan pulni bering, ha. Menimcha ham to'g'riroq fikr shu bo'lsa kerak. Aqlli fikr. Endi aka rostdan ham o'tdi shuncha odam ishladi, shuncha nima bo'ldi. Agar rasman mana shunaqacha plagiat yoki plagiat emas degan bo'lsa, men hozir tushuntirib o'tdim. Agar shundan keyin ham odamlar kirib yoki bunaqa, bu aka qilinadigan narsa nimaga? Ko'rib, maza qilib qordi qolish uchun qilinadi. Bu yerdan o'tirib olib, mana bu narsasi bunaqa ekan, bunisi bunaqa ekan deb gapirib, yozib o'tiradigan odamlar boshqa narsa xohlaydigan. U ras pozitiv bizni nastroyniyani yaqin nima qilish uchun shunaqa ranglar, o'shunaqa nimalar shunaqa narsa qilishi umuman keragi yo'q. Endi men lichni fikrim shunaqa, klip klipga agar keladigan bo'lsa, klipni biz shu maqsadda qilganmiz. Eng muhimi shu klipni ko'rgan odamga ozgina pozitiv yurgan bo'lsa, eng muhimi shu. Qolgan kirkiradik qidiradigan odamlarga уже bilmadim men. Menga kecha soat 3 yarimda yozib, san mana bunaqasan, san bunaqasan, san bunaqasan. Nima keragi bor? Men ham o'zimni oila bola chaqam bor, oilam bor, mana bu yotib uxlagim keladi. Biz ishlaymiz bizni. Eng yomoni ishlamagan odamga bemalol gapirmaydi ham o'zi o'tirib yozib o'tiradi. Nima men unaqa odamlarga vaqtimni ajratishim kerak? Uyqumman kechib. Bu menimcha shu endi eng muhimi menimcha aka klipni lichni mani fikrim biz mehnat qilganmiz bu narsa qo'yilishi uchun bu narsa shu ko'rilishi uchun bu narsa odamlar ko'rib nima qilish uchun siz rozi bo'lib shu bergan pulingizga rozi bo'lib olib ketishingiz uchun bu ikki karra ikki to'r emas. Yo, men roziman. Men u pulda problema yo'q. Xudoga shukurki, shu narsani olish bizga qismat qilingan ekanki, mayli, shu yerda shunga shunaqa xarajat qilish qismat qilingan ekanki, Xudo beradi uni. U bizani anaqamiz emas, zavodamiz emas. Bo'lganim, bu yerda shuncha hamma mashhur ishlaydigan odamlar, biz bilan ishlaydigan odamlar hamma biladi qanaqa nimaligini. Shu mushli bo'lib to'ki, agar bizadan shu ana aynan ijodiy guruhdan yoki lichni mandan sizga nima o'tgan bo'lsa, endi kichkina boshim bilan men sizga aytaman, aka, uzr. Mandan o'tgan bo'lsa, kichkina boshim. Yo'q, astag'firulloh, uzr shart emas ekan, mayli, sanam mandan. Endi aka, men endi menda shunaqa nima qilishgan, shunga aka, mana men sizga o'zim lichni telefon qildim. Aka, nima bo'yapti? Nima qanaqa? Nima qani menga tushuntirib bering, deb o'zim qildim aka, mana o'zim hozir yana prime efirga ham kirib, mana shu narsani gaplashamiz, aka. Bo'ldi, shu boshqa narsasi yo'q. Yo'q, astag'firulloh, yo'q. Mayli, uzr so'rama, yo'q, balki men ham sababchidirman seni shunaqa gapirishingga, anaqa qilishingga. Men ham mayli chiroyli gap qilmagandirman. Sen ham mendan xafa bo'lma, sen ham mendan rozi bo'l. Neysa, qarshi ikki qo'ldan chiqadi. Baribir bu narsalarga biz sababchimiz. Zotan qismat shu ekan, hadi. Mayli. Kelajakda nima bo'lgan taqdirda ham sen ham mendan ranjima. Men so'z beraman, sendan ranjimayman. Ko'nglingni og'ritgan joylar uchun sen ham Alloh uchun mendan rozi bo'l. Lekin просто afsus, endi nima deysan? Shunchalik harakatni axlatga chiqib ketishi menga endi alam qildi. Okay, meni fikrimcha klipni qaytadan qo'yish kerak edi. Qo'ygandan keyin odamlar o'zi ko'rib, o'zi baho berish kerak. Kimga yoqsa o'sha odam ko'rish kerak. Yoqmagan odam любой время o'chirib qo'yishga haqqi bor. Любой время. Mana даже o'sha aytishyapti Max Barsky Rossiya shou biznesidagilar ham
Primo klipida oxirgi kliplarida aytyapti bizga mana Jack Khalid'dan yoki mana bundan ovomiz, mana bundan qovomiz deb. Уже Primo birga bir kadr o'g'irlash ketyapti, nimagaki bu ham challenge bo'lib ketgan ularda. Bitta narsa zo'r yesa, ular challenge qiladi. Chunki u yerda abarot bo'ladigan summa bilan ularda bo'ladigan narsalarni ki boshqa-boshqa narsa. Mayli bo'ladi. Mana o'zingiz qarab, baho berib, u yog'iga darsni nima qilarsiz? Hammaga rahmat. Okay. Senga ham rahmat, mayli kelganing uchun, mayli Alloh nima deydi anu pasferligingga baraka bersin. Rozi bo'l, uyingdagilar agar mana ranjigan bo'lsa, ota-onang agar mabodo mana gaplarni ota-onangdan uzr so'rab qo'y nomimdan. Mana norozi bo'lishmasin, zotan asossiz gapirganim yo'q edi. Zotan u asosga sababchi bo'lganlar ham fikr bildirganlar, balki o'zing aytganingdek, sani qilgan ishing emasdi, endi bizni noprofessional fikr yuritib ko'ningni ortgan bo'lsa rozi bo'larkan. Bo'ldi, aka, rahmat, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Maktubga ham rahmat, rozi bo'ldim. Borganda gaplashamiz qolgan hisob-kitob. Bo'ldi, aka, xo'p.